Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Namangan shahridagi agrotexnikalar do'konimizga 15 otkishli benzinli Kentavr mototsikllarimizdan Pavtoriyani yetib keldi. Kimga qiziq bo'lsa 97-lik kodi bilan 813-4141 nomerlarimizga aloqaga chiqishlar mumkin. Dostavkalar bo'lib kelishilgan ular dostavkalarni qilib beramiz. Videoni oxirigacha ko'rsalar, to'liq ma'lumotini narxlarini aytib o'tib ketamiz. Like, podpiska bosishdan chiqmasin, unda biz tanishtirishni boshlaymiz. Bu traktorlarimiz Kentavr firmasiga tegishli. Bilasizlar, Kentavr mototsikllari ishlashi sifati bo'yicha birinchi o'rinda turadi. Uncha-muncha mototsikllardan sifati ishlashlari ancha yaxshi keladi. Motorlardan boshlasak, motorlari 190 poshun 15 ot kuchiga ega benzinli. Benzin rasxodlari soatiga 800 grammdan 1 litrgacha benzin rasxod qiladi. Benzin baklari 5 litrli bitta to'ldirib olsalaring 5 soat 6 soatga bemalol yetib beradi. Akkumulyatorlari ham 28 amperlik katta Damazda akkumulyatordan qo'yilgan holatda bular. Bularimiz oldida LED faralarda kelgan mana yangicha vipiskada. Oldin oddiy chiroqda bo'lardi, hozir LED fara mana. Voздух filtrlari original. Bularimiz ham kalitga ham tortqiga zavod bo'ladi. Mana tortqilarigacha bor. Ertadan keyin akkumulyator o'lgan taqdirda tortqiga ham o'tatib ketilaveradi. Bularimiz universal ham haydovga ham o'rimga ishlatishlar mumkin. Orqa qishloq xo'jaligiga jaytga taqsalaring, o'rim qilsalaring ham bo'laveradi. Karofkalari ham 192 ning karofkasidan katta karofka qo'yilgan holatda bo'ladi. Sifatlar o'ta a'lo darajada. Balonlari ligirovka bo'ladigan 612 balonlarda. Hozirgi holati mana 80 da turibdi, o'rtadan o'rtasi yanada kirgizib chiqarishlaring mumkin. Rollar uzun mana ishlatishga qulay qilib ishlangan. Xullas, alamatda ligirovka qilib rolini baland past qilishlari mumkin. Skoruslari ham mana tepada temir bo'ladi. Trosli emas akalar mana. Uncha-munchaga buzilmaydi. Xo'sh, gazlari ham mana ancha original temir gaz qo'yilgan holatda bo'ladi. Aytib o'tganimizdek, ham kalitga ham tortqiga zavod bo'ladi. Sifatlar o'ta a'lo darajada. Bularimizning kompleksida 5 qatorda 10 tali frezalari komplekt qo'shib beriladi. Narxlar akalar 8 million 150 ming so'm. Shu videoni ko'rib like bosib kanalga obuna bo'lgan klientlarimizga 150 ming so'm chegirmalarini qilib beramiz akalar. Yanada to'liq ma'lumotni nomerlarimizga ekran ostiga qo'yib qo'yamiz, telefon qilib so'rov olishlaring mumkin. Kimga terilgan, kimga mana upakopti yashillarda kerak bo'lsa, mana cheklanmagan miqdorda bor. Kimga nechta kerak bo'lsa, murojaat qila olasizlar. Bularimizga qo'yib o'rim qilaman degan kelamiz uchun alohida sotuvda jatkalarimizgacha bor, hozir ko'rsatib o'tamiz. Mana 120lik universal prostoy jatkalarimizdan ham kelgan. Reper firmaniki ikkita pardayli. Murojaat qilaverasizlar.